Assalomu alaykum barcha barcha avtoshartizning ashadi obunachilari, ashadi muxlislari, jigarlarimiz, kuzatuv o'tiran akalarimiz. Kimda-kim mototsiklga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa, videoga bitta-bitta like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirasizlar. Sizlarga arzon va qulay narxda azakalar akalar, 2023-yil albatta akalar akalar mototsikl kaskalari bilan hammasi bor, komplekt. Bu narxga keladigan bo'lsa, akalar akalar narxini 12 ming so'm deyapti. Savon puliga yana arzon bo'la muomalasi bor dedi. Ko'rib turganlaringiz deb pachka emas u, bir oy haydalgan mototsikl, bir oy. Ko'rib turganlaringiz akalar ukalar, Svetaga keladigan bo'lsak, qizil, bu yuziga qancha yedi degan akalarimiz bo'ladi. Yuziga 3,5 litr yedi. 3 litr 3,5 litr yedi ekan yuziga. Jigarlar mana shitti, polni balonlar hammasi polni komplekti yangi. Faqat to'poqlarga chiqqanda ehtiyot bo'lasizlar. Toshboshda endi shoyg'anib kalla bilan urmang deganda astaroq aytish kerakda. Kubiga keladigan bo'lsak 200 kubi. Keyin nechiga tortadi degan savollar bo'ladi. Kilometrni ko'rsatib ber. Mana kilometri. Kilometri 160. 160 qator tomon. 160 tortadi. Bu 160 qon. Nomer dokument qilib olish kerak. Qonun qoida bo'yicha nomer dokument olish kerak. Tech pasporti bor, nomer olingan yo'q. Shu sababdan akalar ukalar narxi sal nima desam bo'ladi, ikki sabab qilib aytayapti dangaliga. Yana muomalasi qiladi akalar ukalar, telefon qilasizlar, bemalol telefonda suhbat qilishlaringiz mumkin. Mana u yerga ham yozib qo'yibdi, agar ko'rsatgan bo'lsa, bu taraflarni bir aylantirib olsangiz, pol namasi yaxshi bo'ladi. Endi hay akalar ukalar, yomon narsani chiqarmaymiz. Albatta olasizlar, maslasini 3 kun bo'pti almashtirganiga, 3 kun bo'pti maslani almashtirganiga. Baki necha litr benzin oladigan akalarimiz bo'lsa, maksimal men o'zimda o'ylashimcha 15 litrlar benzin oladi. Videoda akalar ukalar biror kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, avtolni 1-2 kun 3 kun oldin almashtiribdi, avtol yemaydi, 100% motorlari garantiya, balonlar pachka. Amortizatorlar pol, bittadan like bosing akajonlar degan mototsikllar mana shularda bo'lib bo'ladi. Akalar ukalar ko'ringizlar, buni kaskasi ham lekin qabor bir 1 kilolar bor da og'irligi. Endi yiqilib ketganda endi kallani ehtiyot qilish uchunda bu. Kalla ko'pga kerak bo'ladi-da. Dal tarshdan aytadigan bo'lsak, akalar ukalar polni balonlarga svet qotirilgan. Mana sasok dema, nipilchik dema, vintel dema, shularda hammasida svetlari bor. Kechasi polni galagin kerak emas. Oldi svetni yoqasiz, polni 3 xil svet yonadi. Mana ke azob obunachilar kuzatib turgan akalarimiz, nima desam bular, mototsiklni bir yoqamiz, ko'rsatamiz polni tablolari. Ko'rib turibsizlar polni azakalar ukalar, svetlar. Mana dalni bilajni, mana dalni, mana bilajni. Mana akalar ukalar margat qilasiz polni. Oldingizdan bir ham qizlar mashina deb kelayotgan bo'lsa, shunday margatib qo'yasiz, o'tib ketasiz. Mana neytralkada turibdi hozir Dani Mamed. Neytralka favoritniklar hammasi ishlaydi, ko'rsataman uni. Hozir o'chiramiz bu yoqqa. Endi mana knopkani bossangiz. Mana. Bitta kalitda. Ko'rasizmi? Poyna olganini sen ko'rsatdi birinchi buni hozir. Mana lampalarni ko'rsatdi uni qanday chaqish yonayotgan. Xullas kalom mana shunday azakalar ukalar bu 200 ot kuchiga ega. 200 ot kuchiga ega. 1 tonnani bemalol tortib ketadi. 1 tonnani. Elektronni akalar ukalar muravi so'ragan akalarimizga elektronni muravi ham bor. Albatta kamera bo'lsa ham sizlarga ma'lumot. Skuter so'ragan akalarimiz skuter ham bor. Xullas kalon akalar ukalar buni o'chirib qo'yamiz. Manzilga keladigan bo'lsak, manzil akalar ukalar birlashdi. Telefon nomeriga keladigan bo'lsak, telefon nomerini aytgan. 93 93 38 03 97 bemalol telefon qilasiz, murojaat qilasiz. Albatta ma'qul kelgan bo'lsa, azakalar ukalar qarz qilishingiz mumkin. Narxi 12 ming so'm yana arzon bo'ladi. Bizga bugungi videolar mana shunchalardan iborat edi akalar ukalar. Kamroq bo'lsa ham
bemalol qiziqadigan akukalarimiz bo'lsa bemalol telefonga murojaat qilaveringizlar, narxini avasini kelishtirib to'g'irlab beray. 100% narsa, biroq kamudisi yo'q. Sog'ingizlar, salomat bo'lingizlar.